Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidulla. Shu bugungi videoda sotiladigan ro'zora bob ko'chat sigillarimiz bor, shularni narx navosini aytib o'tiladi. Bu videoda ham oxirigacha kuzatib boringlar. Video like bosib, obuna bo'lib, qo'rg'oshani boshlasa so'raymiz. Arzon sotadigan ukamizga ham, uyiga ham xolos arzon qilib kelishtirib qo'ydingizlar. Videoni oxirigacha kuzatib boringlar. Video like bosib, obuna bo'lib, qo'rg'oshani boshlasa so'raymiz. Bugun hafta kuni juma, muborak kun sanamiz. 30 sentyabr 2022 yil bu videoda ko'ryapsizlar. Manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumani Quvani sentrida. Uza yaqinda telefonlashib kelaverasizlar, ko'rib turgan nomlaringizni oxirida zakotib o'tiladi. Sigillarda savob ko'rsatib beriladi. Sizlarni dog'lasa ko'rasizlar, yuvoshliklarini ko'ramiz. Qani o'zidan boshladik. Shunda boshlaveramizmi? Buxorasidan boshladik sigirni. Bolasi xunajin ekan-a buni. Bolasi xunajin deganlarga mana bolasi xunajin. O'zimiz remesniy ro'zorbob sigirlardan. Nechinchi bolasi? Birinchi bolasi. Kuraklarini ko'rsatib qo'yamiz. Tishlarini ko'rsatib qo'yiladi. Birinchi bolalar endi yurishtirishini ko'rib olsak, yurishtirishda xolos nuqson yo'q ko'rinishida. Bo'yin shu 1.25 atrofi chiqadigan sigirlardan. Birinchi bolasi kuragi ikkitadir. Ha? Ko'rsatib beramiz aniqroq bo'ladi. Xolos yurishtirishni ko'raveraylik. Uzunligi yaxshi ekan. Yeb ichishi sog'lomligi. Yeb ichishi tan jon sog'lomligi yuvoshligiga javob beradi. Hamma yo'q joyda, ayb yo'q ham oldi. Yuvoshligini ko'ramiz. Shu sinab ko'rib, keyin chiqarlar deyapti mana tutaylarni ko'rinishi yelinida naqaligina xushangal pingalish bo'lasi yo'q ana taydi. Hamma yo'q joyda. Bolasi necha kunlik bo'ldi? Bolasi 18 kunlik bo'lgan bolasi. Bolasi ham xunajin. Chiroqli ekan bolasi lekin. Sizni ko'rib turamizmi? Yondiga tashladi. Ha, yon. Ikkitami yondiglar tashladi. Endi tashladi. Yondiglar chiqishni boshlayapti ekan. Yosh ekan. Ikki kurak chiqishi hozircha bor. Shu 1-2 oyda menimcha yondiglar ham chiqishni boshlanadi shekilli. Yosh deganlarga yoshidan. Birinchi bolasi. 6 litrlik bellaveram. 6 litrlik bellaveram. Bor tane qo'shib. Qo'shib ayirib tashlangan yo'q-a? 6 litr sutga berilaveradi, xolos. Molda ham yo'q joyda. Xolos ikkalasini ko'rsatib bo'lganimizdan keyin savob ko'rsatib beramiz. Orqagacha ko'rsatib, sut chiqishlarini ko'ramiz. Pulini aytmadingiz o'tgan yil. Pul nech pul? Pulini aka. Kelishtirib yaqin qilib aytavering, yaqin qilib. 10 million so'm. Kam bor-a? Telefon qilib olasiz, mana 10 million so'm bo'lib aytildi. Kelishtir. Ha, yana 9.5 million ekan. Mana bo'ladi ekan. Dastlabki asanchida bo'ldi. Vodiy bo'yli. Vodiy bo'yli dastlabki asanchida 9.5 million so'm kam bor. Bolasi xonachim birinchi bolasi. Mana endi ikkinchi sigirimiz Ola Parodish qo'zlariga Ola Parodani ro'zor bobidan. Bolasi nima o'zsa ekan? Bu ham birinchi bolasi? Birinchisi. Uni ham kichini ko'rsatib beramiz. Birinchi bolasi mana naqalarda qirindilarda mazaqa yurishdi mollar lekin mazaqa. Nechi kunlik bo'ldi bolasi? Bolasi 8 kunlik. 8 kunlik bo'lgan. Birinchi bolasi 8 kunlik, bo'yi hozirgidan ozgina pastroq. Shu joni ham ozgina kichroq o'xshayapti. Tutishimi? 7 litr tusi bor-a? 7 litr bellaveradi. Buni buni sut ko'p ekan lekin. Ko'proq. Buni sut ko'proq bolasi ham keyin novoz. Bolasi novoz. Yurishtirishi, sog'lomligi, molda aybi yo'qmi? Yo'q, aybi yo'q. Qaytaroy. Uyattirilgan emas. Unda xolasi yuvoshligi, yeb ichishi, sog'lomligida aybi yo'q deyilyapti. Telefon qilib yana bir so'rovlar olasizlar qiziqqanlar xohlasa. Tagini ko'rsatib qo'ysam buni ham. Buni ham yelini oq ekan. To'xtab turing. To'xtab. Tagidan ko'rinishi, lekin tagida bu narsa ko'rinmayapti. Pokiz ekan tagi. Xo'sa bo'yi hozirgina qa yoki ozgina pastroq. Buni ham kelishtirib aytavering yaqin qilib pulini. Buniga aka bo'ladi, buni ham yaqin qilib. 11 million. 10.5 deyoring buni. 10.5. 10.5 million so'm ham bor. Buni ham 500 ming tushirib berdik. Xudo xolasa, endi yaxshi savdolash. Savdolashinga bog'liq, savdolashlaringa kelishib olasiz, yana ham kelishib beradilar. 7 litr sutga birinchi bolasi ko'ragini ko'rib qo'yamiz. Mana jonlarni ko'rib turibsizlar bir-biriga. Lekin parakka ikkalasini juplab olgan, yana ham kelishib beraman. Kelishtirib beraman. Yana ham, yo'lda xudo xolasa. Bir o'rin million qilib beraman. Xudo xolasa o'rin million qilib, arzon qilib, to'g'risi bu ukamizdan ham ko'pchilik yopib ketganlar, xursand. Buni tishi lekin ikkita ekan, yondagilar bor. Naragindan chi yoshroq ekan bu? Ha, undan qo'ydi. Hozirgina yoshroq bu. Telefon qilib olasizlar mana. 7 litr suti bunisiniki, naragindan 6 litr deydi. Naragindan bolasi xunajin bo'lsa, buniki novoz. 10.5 million, 9.5 million. Ikkalasi jupi 20 million ekan. Ha, jupi 20. Jupi 20 million. Endi yidirib ko'rsatib bersak, savob ko'rsatib beramiz keyin. Mana novozni birinchi bo'lib yidirib olsak, keyin savob ko'rsatib beramiz. Ola Parodish qo'zlari ko'chatidan yoshidan deganlarga, xolos yaxshi yetib tursa yo'q, suti ham ko'payveradi, keyin o'zi ham joni ham kattalashaveradi mol. Mana savol ishi boshlandi, yidirib olindi. Shuni ko'rib qo'ysak,
yumuşarlı gibi yumuşar var. Yumuşar, kevap eyle, ne olsun yumuşar. Yelene o kadar hemen dönüşünü getirdim. Köylesinden şuna çıkayım. Anne, getir onu. Görüp Oğlası çıkışı yakışa köylesin ama. Zorlasın. Canan gözetip koysak bana oğlasını yalak kırıp diyeceğim ya. Yavaşlık yavaş. Ayıbı yok değildi bana. Telefon kılırsızla oğlasını oğaz. Birinci oğlasını gelirlerdi. Köylesini yani çıkışını gördük. Onu yarım bin insan bu hatırlı şunlusu ki bana. Gelişti diyorlar. Fakat onu benden görüşecek. Ama iyi bir çiz doğru şekilde konu yakış çıkıp diyeceğim ya. Bazı günlerse sabah birerim sonrası. O zaman tökülüşünü getirip bu sebebi oldu. Sonra çıkışını gördük. Ah gece sağlamıyormuş. Ah az yine. Olaydı o zaman nakla oldu. Takara geçişini tükürüp bu sebebi. Koyuk. Çarık köklüğünü görüp. Ben de. Tüyü olsa tüyü olur. Yaşı önüne yap dedin közüge. Oğlası koyuk ha. Koyuk ha. Koyuk kaymağı çıkarıldı mı? Kaymağı çıkarıldı. Kaymağı. Bir çan çık kaymağı çıktı. Kaymağı var. İkilesin kaymağı köpüldü. Bir çan kaymağı. O da oğlası. Yaxshi ekan hayvonlarga. Endi ikkinchisini boshlaymiz sizlar. Mana ikkinchi sigirni ham boshladik. Birinchi bo'lib mana bolasini yaxshilab kuzatib qo'ysak, bolasi dadilib poplagancha. Mana sovushni boshladik bunisini ham ikkinchisini. Pasha yeb qo'ydi. Nimada ham uryapti. U kel nimadir kelinar edi. Bolasi ko'rlasang bir xil chiqadi. Ayollar hani bana savuradı, hani oylanmıyordu. Ayol kişi benim oğlum bana savuradı, bir iki kişiye savuradı. Uzadan görünüşü. Şu kişinin işte üstüde yakışı şey yaptı ki ne yapar bunu ki. Hani hem köşesinde hem de körü alır ısırı yapılmazsın. Bu sürüm buraya. Şükürsüz o. Bo'ladi. Buni ham ozgina sovib ko'rsatib berdik. Buni ham yaxshi. Otgini qarasam. Buni ham tuk ko'rsatib berdik. Ozgina to'kilganda ham yaxshi ko'rinadi. Ko'rolasizlar. Endi oxirgacha sog'ilmadi, lekin suti sariq o'xshaydi mana sariq ko'rinyapti bunga. Shuning uchun ham shu yerda ham sariq ko'rindi. Sariq ekan. Kelasini ham suti yaxshi. Ma'lumotlar yetarli bo'ldi. Kam ko'rsin telefon qilib so'rayverasizlar. Qolib ketgan ma'lumotlar bo'lsa yoki ko'rinmagan joylarni. Xolasiz yomonlar benuqsonlar. Aybi yo'q. Nuqul asa. Va bosh osmonga yetgan aka. Endi aybini ko'rganimiz yo'q. Ammo haqiqatda aybi yo'q. Ko'rinishda yoshligi yosh ekan. Shunaqa ko'chat ishqozlarga videoni podelsa qo'ysalaring yoki nomerlarda aytib olsalaring haqiqatda bilganlar yordam bo'ladi. Ukamiz ham to'g'risi arzon qilib beriladi. To'g'risi ko'pchilik olganlar xursand. Undan keyin Bundan keyin ham xursand bo'lsa, olganlar baraka topsin. 7 litr ekan, har yesingi berayotgan. 6 litr. 7 litr 12 ta 13 ta sotib olib, ortdan qarish olish kerak yo'q. Qiziqqanlarga telefon nomerlari 91 li 327 6009 6009 shu nomer yetadi bitta yetadi Telegram WhatsApp Telegramlar bor yozsalaringiz ham javob beriladi WhatsApplar ham bor yozsalaringiz ham javob beriladi telefon qilsalaringiz ham javob beriladi mana tanishmishlarga videoni podelsa qo'ysalaringiz ham haqiqatda bilganlar yordam bo'ladi bemalol savdolashib oson qilib olaverasizlar qo'limizdan kelgancha yordam berdik endi ko'rsatmay qolganlarimiz yoki bilmay qolgan joylarimizni o'zlaringiz so'rab aniq qilib so'rab olaverasizlar Sağ olun, selamet olun. Bizi kolda kuvvetle türkenlere kattakar rahmet edip olalımız.